здание bo'lsa, платное здание. 11 платное здание dan keyin o'zingiz отметsangiz bo'ladi. Китай Сюйпинхэ. Bundan Xitoyda aylandik lekin. Provinsiyalar bular, o'sha Pekin provinsiyasi. Lekin qanaqa videolar chiqib ketdi-ku. Qiziljarlik Eshmat degan kinoni ko'rganmizmi? Ha. Qiziljar. Xitoychani tushunmaganmiz, alam qilyapti-da. Nima deb yozilganini bilmayapmiz. Gostinitsagacha 100 metr Maket. Maket? Ha, mana пожалуйста. Ha. Sxemasi. Politsiyasi bor ekan. Ey, reklamani pacha qo'yib ketma yana. Doskani. Bu yerda registratsiyalar tushirib, kombinatsiyadan tushiradi. Hali kim zo'r tushiradi? Rasm tushiradi. 95 bormikan? Bo'lmas lekin. Odamlar bor, свеча lar zo'r ekan. Sharchalar. Shahar bu yoqda qoldi-yu. Shahar bu yoqda qoldi. Biz abes qilib o'tdik. Biz Renjida vokzal qarab ketyapmiz. Yo'q, avtovokzalga. Meniki shu agar bossam benzin tez yeb qo'yadi. Ha, Bir tez yeb qo'yadi. Bir tezlashib olgandan keyin mal gazda urib ketsangiz kamaydi. Agar большой kameraga borish kerak. Bir kerak bo'lsa 170, 160, 180 ga chiqadi. Bizdan bayroq bormi? Qaranglar. Bu Amerika yo'li. Amerika. Topdingizmi? Ha. O'zbekistonniki öyle, O'zbekistonniki mana. Bor ekan, bor ekan O'zbekiston. O'zbekistonniki. O'zbekiston bayrog'iga salomlar. Ey, bu navigatorga ham qaramayapti, bu yaxshi to'g'ri bo'lyapti. Yo'q, bilayotganda bu. Bizlarga o'xshab bilayotganda. Reymatda shu muomalaga tashlab qo'yibdi. Ha? Chiqalar ushlamaydi Reyman. Muomalaga tashlab qo'yibdi. Bunisi ham mana yelkamdan tushib qo'yapti. Naborot urib qo'yadi. O'lmasa ham o'ldiradi oxiri. Xitoy shu menimcha yana 5 yillar ichida umuman benzindan kechsa kerak. Hammasi elektromobilga o'tsa kerak. Tamam o'tib ketayotgan menimcha. Ha, chunki hamma yerda boyagi havorang nomerda man русский bor ekan 125 fura. Yurayotgan ichida ham Xitoyda ichida. Ancha bemalol. Дальнобойщик lar. Bizga Xitoydan ana olib boray овощи, фрукты. Uni русский mana o'sha arab o'rali. Sariq ana solarka ekan. Mana ko'k. Avtobusdan hamma narsani olib tushamiz. Yetib keldik. Keldikmi tomosha? Mana avtovokzal.